aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademiy o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz ushbu videoda biz qayta xarid qilish kelishuvlari haqida gaplashamiz buni repo bitimlari deb ham atashadi tasavvur qilamiz mana bu a odam u juda ham qiyin ahvolda bu odamning buyragi yaxshi ishlamaydi unga yangi buyrak ko'chirib o'tkazish kerak va a odamga buyrak ko'chirib o'tkazish operatsiyasi uchun o'n ming dollar juda ham zarur va bu yerda b odam bor u juda ham boy u har doim odamlarga qarz beradi ma'lum bir foizlar asosida shunda a odam b ga murojaat qiladi b odam albatta a odamga pul berishga rozi faqat ma'lum bir shartlar asosida shuni aytish lozimki b odam juda ham ehtiyotkor hisoblanadi chunki har xil vaziyatlar bo'lishi mumkin buyrak ko'chirib o'tkazish operatsiyasidan so'ng mana bu odam o'zining ishini yo'qotishi mumkin va ushbu o'n ming dollar pullarni qaytib bera olmasligi mumkin shunda b odam a ga yaxshilab nazar soladi va uning qo'lida qimmatbaho bir soat borligini ko'radi va uning atrofida brilliantlari bor shundan so'ng b odam a ga qarab uning soati juda ham yaxshi ekanligini va u qayerdan bu soatni olganligini so'raydi shunda a odam bu menga bobo kalonimdan qolgan va u juda ham qimmat o'ttiz ming dollar baholanadi deb aytadi shunda b odam mana shu soatni garovga qo'yib o'n ming dollarni olishi mumkinligini aytadi ya'ni u pulni qaytarib berganda albatta ma'lum bir foizlar bilan soatini qaytarib olib ketaveradi b odam aga o'n ming dollar pulni haftasiga o'n foiz stavka asosida bermoqchi e'tibor bering bu yillik emas balki haftaga shunda a odam yaxshilab o'ylab ko'radi va bu juda ham katta foiz ekanligini aytadi ammo uning boshqa iloji yo'q u tezroq buyrak ko'chirib o'tkazish operatsiyasini amalga oshirishi kerak b odam ham bu juda katta foiz ekanligini biladi va u mana bu soat o'zida qolishidan umidvor shunda a odam garov evaziga soatini qoldirib o'n ming dollarni olib ketadi albatta operatsiya amalga oshgandan so'ng a odam bir necha hafta ishlaydi va bu pullarni to'lashga harakat qiladi ammo to'lay olmaydi chunki ko'rib turganingizdek foizlar juda wa, soad, oz demak, evazige, koyish, yoki, ham yuqori va soat o'z o'zidan b odamda qolib ketadi demak qarz evaziga garovga qo'yish mana shunday ko'rinishda bo'ladi yoki buni ilmiy til bilan aytganda kreditni ta'minlash ham deyiladi ya'ni siz kelajakda kreditni to'lashingiz uchun kafolat sifatida nimanidir qoldirasiz b odam ham agar a odam qarzini to'lay olmagan taqdirda ham unga yaxshigina aktiv qolishini bilib bemalol qo'rqmasdan 10 ming dollarni qarzga beradi xuddi shunday jarayon iqtisodiyotning rasmiy jabhalarida ham ro'y beradi masalan banklar kredit beradi va siz garov evaziga o'zingizni uyingizni qo'yasiz agar kelajakda siz bu kreditni to'lay olmasangiz banklar uyingizni qaytarib berishmaydi bundan tashqari banklar kredit berishidan oldin dastlabki to'lovni ham amalga oshirishingizni so'rashadi bu esa kelajakda uyning narxi tushib ketishini qoplash uchun ishlatilishi mumkin endi tasavvur qilamiz men kreditorman ya'ni qarz beruvchiman va menga bunday shartlar asosida kredit berish yoqmaydi agar kelajakda qarz olgan odam qarzini to'lay olmagan taqdirda ham mana bu aktivga egalik qilish huquqi menda bo'lishini xohlayman ya'ni hammasi qonuniy bo'lishini xohlayman chunki qonunni muhofaza qiluvchi organlardan kimdir kelib mana bu soatning chindan ham menga tegishli ekanligi haqidagi biror bir hujjatni so'rashi mumkin ya'ni siz bu soatni olgan bo'lsangiz unda chek qani deb so'rashi mumkin balki siz uni o'g'irlagandirsiz degan ayblovlar ham qo'yishi mumkin bunday ortiqcha muammolarning hech kimga keragi yo'q bunday holatda biz sal boshqacharoq bitim ham tuzishimiz mumkin mana bu yana a odam bunisi esa o'sha b odam bu odamga pul kerak a odam bunisi b odam uning pullari ko'p va u qarz beradi endi ikkinchi vaziyatimizda b odam A dan soatni sotib oladi o'n ming dollarga demak u soatning narxini o'n ming dollar deb baholaydi va o'n ming dollarga sotib oladi ko'rib turganingizdek vaziyatlarda unchalik ham o'zgarish yo'q birinchi holatda ham b a ga o'n ming dollar berdi va soatni olib qoldi ikkinchi holatda ham b a ga o'n ming dollar berdi va soatni o'zida olib qoldi ammo ikkinchi holat qonuniy hisoblanadi chunki endi b odam soatning qonuniy egasi a odamda esa pullar bor va b odam soatni sotib olgani haqida unda chek bor ammo a va b odamlar o'rtasida bir kelishuv imzolanadi bular hammasi hozir sodir bo'lmoqda ammo ular endi kelajakda a odam bu soatni yana qayta sotib olishi haqidagi bitimni imzolashadi lekin kelajakda bu soatning narxi qimmatroq bo'ladi kelajakda a odam b odamga 10000 dollar va unga qo'shimcha yana qanchadir x foiz to'lab soatni sotib oladi b odam esa bu pulga soatni so A ga sotadi ko'rib turganingizdek birinchi holat bilan unchalik ham katta farq yo'q birinchi holatda a odam soatni garovga qo'ygan edi ikkinchi holatda so so esa u soatni sotdi ya'ni ikkinchi holatda b odam soatning haqiqiy qonuniy egasi hisoblanadi ammo ularning o'rtasida o'zaro kelishuv bor kelajakda a odam soatni qaytarib sotib olishi mumkin ya'ni qimmatroq narxda bu holatda soat garovga qo'yilmagan bir qarashda bir biriga juda ham o'xshash ammo ikkinchi vaziyat qonunan o'zini oqlaydi xuddi mana shu kelishuv qayta sotib olish kelishuvi deyiladi demak biz gapirayotgan ikkinchi holat qayta sotib olish kelishuvi deyiladi yoki qayta xarid qilish demak mana shu holat qayta sotib olish kelishuvi deyilar ekan da. bu kelishuv kelajakda qachondir a odam soatni qayta sotib olishga rozi ekanligini bildiradi b odam esa qarz beruvchi sifatida ushbu bitimni o'zida saqlab turadi ya'ni b odamda soat bilan repo bitimi qoladi xuddi mana shu bitim repo bitimi deyiladi a odam esa pulni oladi va u ham bitim oladi u uchun bu bitim teskari repo deyiladi bu bitim bo'yicha a odam soatni qayta sotib olishga majbur xuddi birinchi holatdagidek ham o'n ming dollarni qaytaradi ham foizlarni to'laydi mana bu yerda ko'rsatganimizdek xuddi shunday b odam ham sizga ushbu soatni sotishga majbur kelajakda albatta bu forward shartnomasi hisoblanadi ya'ni siz kelajak uchun ma'lum bir narx asosida shartnoma tuzasiz federal zaxira tizimi ham xuddi mana shunday kelishuv asosida ishlaydi keling endi banklarning misolini ko'rsak aytaylik mana bu oddiy bir bank va bu bankning balans hisoboti demak bu oddiy bir bank bu bankning passivlari bular esa aktivlari deylik bu bankning aktivlari faqatgina qimmatbaho qog'ozlardan iborat bu yerda esa har doimgidek xususiy mulk turibdi aytaylik bu bankdan ko'pchilik o'zining pullarini qaytarib olmoqda va bank juda ham tang ahvolda qolgan u albatta endi federal zaxira bankiga kredit uchun murojaat qiladi ya'ni biz oldingi darsda aytgan o'sha chegirmali darchaga murojaat qiladi keling hozir federal zaxira bankining ham balansini chizib olamiz har doimgidek aktivlar bu yerda esa passivlar va xususiy mulk aytib o'tganimizdek federal zaxira banki ham boshqa banklarga kredit berganda xuddi mana shu repo bitimidan foydalanadi ya'ni qayta sotib olish kelishuvidan mana bu bankimiz federal zaxira bankiga murojaat qiladi kredit olish uchun federal zaxira banki kredit berishga rozi unga xohlagan miqdorda banknotalar chop etib beradi ammo u bu pullarni hech qanday garov evaziga bermaydi u bu bankdan uning aktivlaridagi qimmatbaho qog'ozlardan birini sotib oladi federal zaxira banki pulni bu bankka beradi endi federal zaxira bankining banknotalari bu bankka o'tdi va bu bankning qimmatbaho qog'ozlari esa federal zaxira bankining aktivlariga o'tadi lekin bu ikkita bankning o'rtasida shartnoma imzolangan kelajakda bu tijorat banki federal zaxira bankidan o'zining aktivlarini sotib olishi kerak ammo federal zaxira banki to'lagan pul miqdorida emas balki o'sha pulga yana qo'shimcha foizlar ham to'lab sotib olishi kerak bu federal zaxira banki bu xuddi oddiy kredit berishga o'xshaydi mohiyatga e'tibor qaratsangiz federal zaxira banki kredit bermoqda va garovga uning aktivlarini olmoqda so'ngra tijorat banki kelajakda olgan kreditini foizlar bilan qaytarib beradi va federal zaxira bankidan o'zining aktivlarini qaytarib oladi ammo bu kelishuvning oddiy kredit berishdan farqi shundaki federal zaxira banki mana bu qimmatbaho qog'ozlardan foydalanish huquqini qo'lga kiritadi uning oddiy kreditlardan bor yo'q farqi shundan iborat kelajakda tijorat banki federal zaxira bankidan o'zining aktivlarini qayta sotib oladi va unga qo'shimcha ravishda yana foizlar bilan sotib olishi kerak foizlar esa biz o'tgan darsimizda o'rgangan chegirmali stavkalar asosida belgilanadi